xolalar, nonushta tugadi. Tez-tez bo'llaring, kech qolasanlar. Sizlarga butirbrot tayyorlab qo'yganman. O'shani olib maktabga jo'nalaring. Bugundan boshlab sizlarga maktab puli yo'q. Ojo, maktabimizdagi fond pulini kim beradi? Voy, kim beradi? Kim beradi? Senga berdimmi? Voy, arzimagan bergan pulingizni minnat qilyapsizmi endi? İşletken bulsam uzun uçu işletmem mi? Hani bollar izgi işletken mi? Bol dıkıl. Ustazımız yine soruyla. Soru saçı. Toliyimiz dıp koy kol. Bora kol ile. Bol ile. Keç kol asıla. Hamma pul soruydu. Sadakat. Otur. Odam gokşap yaplaş olaylık. Yaplaşken de ne mi fayda? Var bir sorugen pulumu verme yapsız o. O nasıl? Az yine sabır kıl. Özün bilesen, işim sal orkaya gitti. O milan olsun, hoklagen derseyin haberim. Moşinamayam sat var deyiz. Şimdi taksime taksi asılayıp yürüm ben. Bu geçişte, avtobüsge kunum kalmasa bol deydi. Sadakat. Ke hazır. Hazır şu ne kadar davranız. Az yine düşüngün. Dostumlu kutulmagen vafat tufayli işler markaya gitti. Maşineni satmasam, karzdan kutul olmazdık. Az yine sabır kıp dur. İşlerim cöyge çüp geçsin. Bundan zorunu haberim. Aha, haberasız. Bitti yine. O şey etken bile gözü gibi haberi mi yapsız? Maşinege yol bulsun. Eğer maşine habergenizde, yani aldın gidi kirli duganalarımı altı yürerdim. Endiyse hama menge galat karşı yaptı. O dostu izlem oluşken zor vakit yaptı da. Hey! Buldu yeter. Buldu kal. O menge karı. Dostum getir tek kizme düşün değil mi? Çırali yigit bo'ldingiz, qo'ydingiz. Yigitni gula. Rahmat. Ko'chada yuringizda ehtiyot bo'ling, ha? Boringa shukr, Vasila, boringa shukr. Senga juda ham bog'lanib qolganman. Ko'rdingizmi? Mendakasini kunduz kuni chiroq oyoqqa ham topolmaysiz. Bilasanmi, Vasila, ishdan charchab kelaman-u, shunda eshikni ochganimdan keyin bolajonlarim o'ynab yuradi, lekin shularning orasi seni qidiraman. Qidiraman, qidiraman. Lekin uydaligini bilaman. Top olmasam ko'nglim taskin topmaydi. Seni ko'rganimdan keyin ko'nglim xotirjam bo'ladi, xotinjon. Senda ham shunaqa narsa bo'ladimi? Agar men u yoqda bo'lsam, ishda bo'lsam yoki biror joyga chiqib ketsam, sen ham biror narsangni, bir qimmatli narsangni yo'qotib qo'ygandek bo'lasanmi? Bilmasam. Hazillashdim. Yaxshi ham siz borsiz. Agar siz bo'lmasangiz bu xonadonda men ham bo'lmasdim. Iloyim. Bolalarimizni baxtiga sog' bo'ling, bor bo'ling. Hayotgacha bo'g'irsoqlarim qani? Ana siz kuspirishibdi. Qani? Iloyim, umringiz uzoq bo'lsin. Siz o'zimni yo'qotgandayman. Hech narsa tatimayapti siz. Sen meni qiyomatli do'stim eding, Ahmad. Bolalikdan birga katta bo'ldik. Bir burda non topsak, bo'lishib yedik. Sen kulsang, men kuldim.
Men yig'lasam, sen ham yig'lading. Sen bilan hech ayrilmadik. Ana endi meni bu dunyolarda yolg'iz qoldirib ketib qolding-ku, do'stim. Senda qad do'st ming yilda bitta tug'lardi. Endi esa sen kabisini kunduzi chiroq yoqib ham topolmasam kerak. Eh, do'stim. Kelin. Kelin. Hazır. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Kelin, yaxşı mısınız? Yaxşı, rahmat. Yaxşı oturursunuz. Xudoga şükür, oturmuz. Haligi sizlardan hol ahvol so'rab ketay degandim. Kamchilikda yo'qmi kelin? Hozircha amal yapmaz. Rahmat sizga. Nima ham qila olardik? Xudoning irodasi ekan. Rahmatli bizni erta tark etib ketdi. Haligacha o'zimga kela olmay o'tiribman. O'rtanchamiz Sayjon ham dadam qachon keladilar deb yig'lagan. Mayli kelin, o'zingizni qo'lga oling. Men sizlarga qo'ldan kelgancha yordam berib turaman. Mana bularni oling. Alloh razı olsin sizdan. Men o'zim ham ish qidirishim kerak. Axir to'rtta jonimiz. Kurashmasak bo'lmaydi. Siz hozir ishlolmasangiz kerak. Axir qo'lingizda chaqaloqingiz bor. Men o'zim sizlarga yordam berib turaman. Kelin, mana buni oling. Bu nima? Oling, arzimagan pul. İşletasiz, oling. Ro'zg'orga ishlab turasiz. Alloh sizdan rozi bo'lsin. Bugun ertalab duo qilib yig'layotgan edim. Allohimiz mehribonda. Kelin, uydagi bor pulni Ahmad ishimizga tikib yuborgandan xabarim bor. Afsuski, boshlagan ishimiz ham kasodga uchradi. Mayli, lekin nolish kerak emas. Hammasi yaratgan ishlari. Buni tagida bir hikmati borligi aniq. Mayli, kelin, bo'lmasa men ketdim. Men yana kelaman. Ishxonaning raqamini bilasiz. Bemalol tortinmasdan telefon qilavering. Yaxshi o'tiringlar. Xo'p, rahmat sizga. Xo'p. Keldiniz mi? Namuncha 80 marta telefon qildim. Ko'tarmaysiz? Ko'rdim. Ovoz o'chib qolgan ekan. Siz ham bunday bir odamlarga o'xshab yaxshiroq telefon tutsangiz bo'lmaydimi? Nuqul pulayingiz o'zingizdan, ay. Xudo xolasa tutarman, xotin. Nima gap o'zi, tinchlikmi? O'zi siz bilan gaplashmoqchi emas edim. Lekin bitta masala yodimga tushib qoldi. Ertaga yurishim bor edi. Shunga ikkita qora shashlik buyurtma qilib qo'ygandim.
Bir yarım milyon bularken xolos. Şunga pul kerak edi. Nima? İki tog'ari? O. Namunca iki tog'ari nima o'zi u? Qanaqa yig'in? Men bilan maslahat qilsang bo'lardi mundoq. Buncha ziqnalik qilasiz? Arzimagan 1,5 million so'rayapman-ku. Sen vaziyatni tushunmayapsan shekilli. Hozir ishlarim sal orqaga tortib turibdi. Avvalgidek yurishib ketsin, ki hammasi joyiga tushib ketadi. Bir pas sabr qilib tur. Yurishlaringni biroz to'xtatib turgin. Qachon qaramay, shuni qiziqnalik qilasiz. Men doim ko'ngli ochiq ayol bo'lganman. Axir ertaga yaqin dugonamni tug'ilgan kuni. Olib bormasam uyat bo'ladi axir. Hammani oldida aytgan dursan-da, katta ketib. Ertaga ikki tog'ara shashlik mendan deb. Qara, o'z rostdan buyurtma berganmisan yo pul olish uchun meni aldab yolg'on gapirib olyapsanmi? Endi buyurtma qilaman. Nima farqi bor? O borishim kerak. O'sha pulni berasiz baribir. Shunaqa degin. Dadasi? Pul olib chiqasizmi? Mana. 700 ming so'm. Ol. Bo'ldi, menga qara. Ikkita tog'ara ko'tarib yuradigan vaqtlaring sar orqaroqqa surgin endi. Hozir vaziyat chatoq bo'lib turibdi, ko'rib turibsan. Hazırlaşyapsizmi? Qolganini ham bering. Dugonalarim oldida sharmanda bo'laman-ku. Ya bo'ldi, boshqa pulim yo'q. Dadasi? Yaxshi ham aldab suldab ancha-muncha yig'ib olganman. Mayli. Ozginasini o'zimdan ishlatib tura qolay. Hali ikki hissa qilib qaytarib olaman. Nuqul menga bermay kimlagadir ulashib yuradi. Ha, shashlikchi nomer qaysi edi? Dugonalarim meni ko'rib qo'shsin. Qanaqa saxiyman. Ha, mana topdim. Alo. Assalomu alaykum. İki tog'ora shashlik buyurtma qilmoqchi edim. Bo'ldi, yozib oling. Va alaykum assalom. Keling, yaxshi o'tiribsizlar? Ha, rahmat, rahmat. Bo'ldi, yaxshimi? Ha. Mana bu arzimagan bozorlik edi. Ha, ha. Olib kelgandim. Mayli, xo'p, rahmat. Ovora bo'libsiz-da? Yo'q, ovorasizlik bormi? Oldingizda. Xijolatli bo'lib qoldik. Mayli, kiring. Ha. Shu yerga qo'yib qo'ying. O'zi oldingizda ham juda xijolatdaman. Shuncha narsa olib kelibsiz. Xijolat bo'lmang, kelin. Hammasi joyida. O'zi bolalar ham menga qo'shilib, uncha narsa yeyishmayapti. Nima? Axir, bular yosh bola bo'lsa, yana kasal bo'lib qolishmasin. Bular baquvvat ovqat yeysiz. Dadasi rahmatlidan keyin bolalarni yeb ichishiga sal qiynalib qoldi endik. Shunga menimcha ular ham shuni sezdi shekilli. Mayli, siz qilmang. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qizim, yaxshimisan? Oyijon, bu bizagami? Sizlarga qizim, olib kira qol. Kelin, mayli, yaxshi o'tiringlar. Men yana kelaman. Xo'p, siqilmang, hammasi yaxshi bo'ladi. Yaxshi o'tiringlar. Mayli, men boray.
Bir pas otursangiz bo'lardi, aylanay. Yo'q, yo'q. O'zi sizni bir ziyorat qilgani chiqqandim. Uyga chiqay. Ya. Ana buni qarang, qo'shni. Vasilani uyidan begona erkak chiqib ketyaptimi? Yo toba. Yerni mozori sovumasdan nima balolarni boshlab yuribdi bu, a? Yo toba qildim, xudo astagfirulloh, ey. O'zichi shu ayolni ko'z qarashlari menga yoqmasdi. Mana siz ne ziyoratlarni qilib keldingiz. Oldingizga chiqdimi? Menga qarang, bu xotin haqida o'zi har xil mishmishlar yurardi. Rost ekanda. Mana ko'rib turibman. Ha, uyatsiz. Tavba qildim. Mayli, yaxshi qoling. Men ham kira qolay bo'lmasa. Menchi, men ham uyga kirib, hammasini erimga aytib beraman. Ko'rib qo'ysin, mahallamizda qanday buzuqliklar sodir bo'layotganini bir bilib qo'ysin. Mayli, men ham shularni ko'rmayin ham, kuymayin ham. Falokati boshidan arasin. Mayli, qo'shni, kira qolay bo'lmasa ichkariga. Men ham boray, uyga chiqay. Xo'p, yaxshi bo'ldi. Xo'p, xo'p, xo'p. Uyatsiz. O, Muhammad jiyanim, yaxshi bo'lsa kelin? Ha, yaxshilar. Bolalarchi? Shu biz tarafga bormay ham qo'ydinglar. Endi shaharda hayot qaynaydi, vaqtimiz tig'iz. Qolaversa, har 3 kunning birida uyimizga mehmon ham kirib kelaveradi. Ularni kutish, choy, osh-ovqati bor. Haliga men ham kelib, tinchlikni buzdimmi? Ha, yo'q, biz o'rganib qolganmiz. Tinchlikmi do'zi? O'zi Muhammadga aytmoqchi edim. Mayli. Siz ham o'zimizniki bo'lib ketgansiz. Nima desam ekan? Xabaringiz bor, imorat boshlab qo'yganmiz. Tomini yopib olsak, ancha yengillashardim. Aksiga olib, savdo ham yo'q. Shunga biroz qarz so'rab haliga shuncha yo'ldan ovora bo'la, bekor kelibsiz-da, birorta og'a. Qo'ng'iroq qilsangiz ham bo'lardi. Hozir pulimiz yo'q edi. O'zi kerakli hujjatlarga men ham pul so'rayapman, hech bu jiyaningizdan pul chiqmayapti. Endi jiyaningiz avvalgi holatda emas. Shunga xafa bo'lmaysiz. Umuman hozir qarz bera olmaydilar. Men haliga imorat boshlasangiz, yordam beraman deganini eslab unga biroz qarz so'ramoqchi edim. Endi tog'a, hozir pul so'rasak Muhammad akamni ko'zlarini olov chiqib shu asabiylashadigan bo'lib qolganlar. Shu uchun so'ramay qo'ya qolaylik. Bizda hozir 50 dollar ham pul yo'q, tog'ajon. A bo'lsa sizga beramiz u. Nasib, kelin. Nasib. Qaraganda qurilish odam dovdiratib qo'yar ekan. Uzr, sizlarni ham bezovta qildim. Hech qisi yo'q, tog'ajon. A o'tirsangiz, osh tamlab berardim. Rahmat, kelgan safar. Mayli, omin. Tan sihatli, xotirjamlik bersin. Allohu akbar. Yaxshi yetib oling. Rahmat. Mayli, tog'ajon, yaxshi boring. Uydagilarni so'rab qo'ying. Yaxshi o'tiringlar. Yaxshi yetib oling. Xo'p, xo'p. Boringlar. Xo'p. Gadoylar. Menga mashinaga pul yo'q-u? Seni Toming bilan nima ishim bor? Xotinimning hamma gapiga ham ishonch yo'q. Lekin bu jonon erdan juda erta beva qolib, aynigan bo'lsa aynigandir. Bir qarmoq tashlab ko'rish kerak.
Hiç uçta tukkan giyem okşamaydı. Cüde lobar ayoldi. Agar kimdir gap çıkarsa, şartta özünü aybdor qilib qo'yaveraman. Agunajin ko'zini süzmese, bu qipini uzmaydi deb hamma unga yopishadi. Mendan nima ketdi? Bir gap otib ko'raychi. Vasila xonim, yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Bolalar yaxshimi? Ey, kunni yondirishini qarang. Suvlida charchab qolmayapsizmi shqilib? Rahmat. Zulfiya opam yaxshimilar? Yaxshi. Yuribdi lombillab. Shu kunlarda jaz semirib ketyapti-da. Shu mana shunaqa o'zingizdagi chiroyli figurani qanaqa saqlashni ham bir keyingizga o'rgatsangiz bo'lar ekan. Vasila xonim. Tinchlikmi? Tushunarsiz gaplar qilyapsiz? Men yomon gap gapirganim yo'q. Hamma gap sizni go'zalligingizda, Vasila xon. Menga qaring, haddingizdan oshmang. Menga bunaqa g'alati gaplaringizni qilmang, tushundingizmi? Tushundim, tushundim, Olo xonim. Mayli. Pastga tushib qolarsiz. Sadoqat. Sadoqat. Voy, assalomu alaykum dadasi, yaxshi keldingizmi? Tinchlikmi? Qanaqa noinsof xotinsan-a? Ha, nima qildim? Ol, nimaga tog'am kelganini aytmading menga? Kamiga qarz so'rasa, men nomidan javob berib yuboribsan. Tavba qildim. A shu tog'ingizning er-xotinni o'rtasiga tushishdan boshqa ishlari yo'qmi? Qo'shib, chatib yetkizdilarmi bir pasta? Tog'amdan emas, boshqalardan eshitdim. Boshqalarning nima ishi bor ekan bizi bilan? Voy, menga qara. Kamiga jiyanim qiynalib qopti deb ertaga qishloqdan bir mashina meva jo'natayotgan ekan. Boshida qolsin o'sha ivigan meyvalari. Dadasi, maqsadi ma'lum-ku, o'sha ivigan, qurtlagan meyvalarni bizanikiga jo'natib, rahmingizni keltirib, bor pulingizni shilmoqchi. Voy, insofsiz. Tog'amga men o'zim aytgan edim. Agar imorat qursangiz, qarab turmayman deb. Bu shunchaki gap emas. Onamdan qolgan yodgorimsiz degandi. Men qara, bundoq siylay rahim degan narsalarni tushunasanmi o'zi? Ha, tushunaman. Lekin menga hali mashinaga pul yo'q-ku, ularga bormi? Voy, baraka topkur. Ishlarimni azgina yo'lga qo'yib olay. Bir pas sabr qilib turgin. Hayot mamot masalasi emas-ku o'sha mashina. Qadim mashina, mashina deb dodla yurmagin. Meni erim ana shunaqa xotamtoy. Cho'ntagida xemiri yo'q, nuqul boshqalarning muammosini hal qilib yuradi. Dod bunday erning dastida. Choyda uning dadasi. Ey xotin. Ana u yalmog'iz Vasila bor-ku. Xo'sh. O'shanda rostdan ham bir gap bor-ku. Ana u kuni yarim kecha soat 10 da uydan bir erkak kishini chiqib ketayotganini ko'rib qoldim. Erkak? Hmm. Rostdan ham bir gap bor. Mana siz ham ko'ribsiz. Uyatsiz. Bir gap emas, unda ko'p gap bor, xotin. Ozg'in qomatini ko'z-ko'z qilib ko'chada yuradimi? Haligi suv sepadimi, meva teradimi? Ha. Menga qarang. Siz hozir nima dedingiz? Ozg'in qomati dedingizmi? Siz uni ozg'inligini qayerdan, a? Hobbo, xotin. Endi ko'z tushadimi ko'chada yurgandan keyin? Undan tashqari o'zi ish vaqt qilib tursa.
Sizge hali işveyem kıldı mı? Ha? Yerini kabrı soğumay turup, likillap koptu da. Hunacın. Toppa doğru. Hunacın. Uzu uçu. Uzu. Şuna kaladan. Çıkın güde yaşlıkıp sizde. Sizde uzu kütüp durudum. Ben soğuganı sizge ilinip optur geldim. Karen. Güde. Ha? Sizge. Güde çürolik. Bana. Tasbih. Karen. Toşlarını karen. Ağırlığını karen bunu. Oy hoca ona. Asıl molda. Güde yaş. Menge karen. Mehmon dörçülükke borganizde çi. O kolingizden, bu kolingizge olup bir şakıllatıp koysengiz. Hamma hayran bulup ağız açılıp kaladı. Hoca ona. Lebbi. Şuna kadar narsalarını cüde urnige koyasız da. Ha. Lekin siz aldizge soğuk alış için maz. Dertleşkeni çıkandım. Teşliyim mi? Ana bu Vasile borku. Ha. Yendi yerimge kusuzuşu başlaptı. Vay yüzsüz. Ha ondan kütüse bulardı. Min ham oğullarımla ondan narkılışke urunyem ben. Ha. Bilesiz. Bizim uzumuzgi yaraşı boy, badavlatımız. Oğullarımızı toparman, tutarman. Buna kayollarını koldan hemen arsa keledi. Menem korkamam da. Ha, ballarımın bir ortasına boynuna arkan salıp. Ha, üçte balasını baktırmaydı boynuysa mı? Ha, kaka yurtsa ketediğim bu kısana makılaman. Toppa doğru. Şu megacindici mahalle komitesine op çıkıp, şarmandasını çıkarmakçı boğup durup ben. Menge karay. Yoniga, har xil begona erkaklar kelib ketib yuribdi-ku, to'g'rimi? To'g'ri. Lekinchi, bu yog'ini hoji ayangizga qo'yib bering. Hozirgacha hech kim hali meni gapimni ikki qilmagan. Ikkalamiz bir bo'lib, bir boplaymiz-da. Boplaymiz. Hali ko'radi. Va alaykum assalom. Kelin yaxshi o'tiribsizlar? Mana bularni sizlarga olib kelgandim. Avora bo'libsiz-da, bekor olib kelibsiz. Nega bunday deysiz? Kerak emas, shart emas. Endi bu yerga kelmang, iltimos sizdan. Nima? Boshqa bizni bezovta qilmang. Ajon, men o'rtoqlarim kelib chiqib kelay. Mayli, qolib ketmang, xo'p? Sening ham qarab tur. Nima gap o'zi? Kelin. İltimos boshqa bizni bezovta qilmang, boshqa kelmaymiz ikkiga. Nega unaqa deyapsiz? Biror gap bo'ldimi? Kecha meni mahalla idorasiga chaqirishdi. Yerga kirguday qilishdi. Qo'shnilarim haligacha meni qanday ayolligimni bilishmas ekan. Mendan shubhalanishayotgan ekan. Bevalik azobi shunchalar og'ir deb hech o'ylamagan edim. Kasalvan, yarım can erim bo'lmasa ham har nokas senga tashlanaverar ekan. Kelin, bu gaplarni sizga kim gapirdi? Meni yaxshi bilasiz. Axir shunaqa paytda do'stimni oilasini tashlab qo'ya olmayman-ku. Kim gapirdi, ayting, kim? Iltimos. Meni to'g'ri tushuning. Boshqa bizni bezovta qilmang. Odamlarning hammasi ham sizga o'xshagan ochiq ko'ngilli niyatli emas ekan. Hattoki yaratganning uyiga borib kelganlardan ham turli fitnalar, turli tuhmatlar chiqishini tushundim. Insonning ibodati yurish-turishiga qarab emas, kiyimiga qarab emas, pok amallariga qarabgina ajratar ekansan. Iltimos, boshqa bu yerga kelmang. Kelin, men faqat sizni ulug'lig'uncha duo qilaman. Lekin boshimga ortiq tuhmatlarni ortira olmayman. Mayli. Ochdan o'lsam ham sizni yordamingiz kerakmas. Boshqa bu uyga kelmang, iltimos. Kelin.
keling. Shu yoshingizda nahotki odamlar haqida bo'lmag'ur gaplarni gapirishga uyalmadingiz-a, Xolida opa? Avvalambor assalomu alaykum deyilarmidi? Har qalay xojonaman, teshlikmi? Yaratganni qalbdan tanimasakansiz, bunaqa maqomda nima keragi bor-a? Voy. Odamlarning dilini og'ritsangiz, bir pok ayolga fohishalik tamg'asini bossangiz. Bu maqomdan nima nafa? Voy. Voy tovba. Gapingizni o'ylab gapiring, aylanay. Mana, oling hammasi sizga. Mana shu siz aytayotgan begona erkakni qilib kelgan bozori. Meni yetimlarimni o'sha inson o'z rizqidan yulib kelib boqayotgan edi. O'sha kishi erimni qiyomatli do'sti edi. Oling yeng, yetimlarimdan oxirgi nasibasini yeng, siz to'ying, maylimi? Go'shimni yegandan ko'ra shuni yeb to'ying, jonimga tegib ketdi. Vasila. O'sha kundan buyon Muhammad aka uyimizga qadam bosmaydi. Lekin u kishining ehsonlari hali zamon uzilgani yo'q. Har juma kuni eshigimiz oldida turli oziq-ovqat masalliqlari va biroz pul tashlab ketishadi. Qo'ng'iroqni chalishadi-yu ketishadi. Qiziq. Bu chindan ham Muhammad akaning ishlarimikan? Uylariga borib uzr so'rasammikan? Ayollari bilan uchrashib uzrimni yetkazmasam, nonko'rlik bo'ladi. Ertagayoq borib kelaman. Yaxshimisiz, Sadoqat opa? Ancha bo'pti ko'rishmaganimizga ham. Esingizdami, avvallari oilaviy aylanishlarga chiqib turardik. Ko'rishib turardik. Eh. O'sha damlar zap. Zo'r kunlar bo'lgan ekan. Erim bechora. Eringizning vafotidan keyin ancha cho'kib qoldi. Tog'day erim. 4 oy muqaddam. Ko'z o'ngimda qulab tushganida dunyo ko'zimga qorong'u bo'lib ketdi. Nima? Eringizning toblari yo'qmidi? Erim bechora shu holida ham sizlarni unutmadi. Har juma kuni Ahmad do'stimning oilasiga oziq-ovqat yetkazib tur deb tayinladilar. Oxirgi gaplari ham shu bo'ldi. Demak, o'sha siz ekansiz-da? Ha. Men borib tashlab kelayotgandim, Vasila. Bilasizmi? Men erimni juda ko'p qiynaganman. Doim yuragini siqardim, faqat o'zimni o'ylardim. O'ysa Sadoqat opa. Bunaqa yaxshi insonlar albatta yaxshi bo'lib ketadi. Tuzalib ketadi. Xavotir olmang, hammasi yaxshi bo'ladi. Siz ruhingizni cho'ktirmang, xo'pmi? Mana men borman. Vasila. Menga mashina ham, mana shu uy-joylar ham kerak emas. Ular oldingidek oyoqqa turib, qo'l oyoqlari ishlasa bo'ldi. Siz ham duo qiling. Doktorlar bu yog'i xudodan deyshyapti. Duo qiling, o'tinaman sizdan. Sizni ham duoingiz o'tadi. Muhammad akani duo qiladiganlar juda ko'p. Sadoqat opa. Hammamiz duo qilamiz. Yaxshi bo'lib ketsin, Leyloy. Dedecan, bugün mi 2 fandan 5 aldım. Maalesef 3 fandan 5 aldım. Berekallah. Dede, bunun dersini kıvırdığım için 5 aldı. Meyli kızım, kıyını uğraşma. Dedecan, eğer tüzelip gitseniz bizimle mektep yapabilirsiniz mi? Dedecan, şimdi kolay ederiz, başka şeyler miydi mi? Qani bolajonlar, ertaga maktabga borishimiz kerak. Bo'la qolinglar, tez uxlaymiz endi.
Otası yaşı mısınız? Ne midir kereyim mi? Kıbereyim mi midir? Yok. Şartmaz. Sadakat. Saniyem. Anca kıyna koydum mı? Yok dadasın. Asla kıynalganım yok. Menga sizni sog'ligingiz kerak. Inson uchun oilasining sog'ligidan, ko'nglining xotirjamligidan muhimroq narsa yo'q ekan bu dunyoda. Doim sizni mol dunyo deb qiynaganlarimni eslasam, o'zimni yomon ko'rib ketaman. Sadoqat. O'zingni yeb tashlayotganingni ko'rib turibman. Bo'ldi, kuyunma. Hammasi yaratganning ishi. Dadasi. Lekin sizni duo qilayotganlar juda ko'p ekan. Juda ko'p odamlarga yaxshilik qilgan ekansiz. Hozir hammalari Xudodan sizni tuzalib ketishingizni so'rab duo qilishyapti. Hammasi yaxshi bo'lishiga ishonaman, sadoqat. To'g'risini ayting dadasi. Men sizni ko'p qiynaganman. Meni deb kasal bo'lib qoldingiz, shundaymi? Iltimos, meni kechiring dadasi. Baxtimizga siz doim sog' bo'lsangiz bo'ldi dedi jonim. Mashina ham, zebu zinatli ham kerak emas. Siz tuzalsangiz, bor budim nochorlarga ulashishga ham roziman dadasi. Faqat siz tuzaling. Voy xudoyim. Qo'lingiz qimirlayapti-ku dadasi. Nahotki nolalarimiz xudoga yetgan bo'lsa. Ko'zlarimga ishonmayman. Shifokor birgina barmoqlaringiz qimirlasa katta natija degan edi. Siz esa o'z qo'llaringiz bilan boshimni siladingiz. Nahotki duolarimizni xudoim eshitgan bo'lsa. Chinni qursa duo qilish uchun qo'lim ishlashini juda ham xohlagandim. Ey Xudo. Ey Xudo, o'zingga shukr. Alloh. Ming shukr. Demak, hali o'rningizdan ham turib ketasiz. Ming shukr. Yaratganga shukr. Ay. Xudo xohlasa.